Hayotdagi lavhada gap ketadigan insonlar ham qani edi kitob o'qigan bo'lganda balki bugun panjara ortida o'tirmagan bo'lardi. Toshkent viloyatida demak avtomobil tuzatish shoxobchasidagilar avtomobilni olib qochib ketib Surxondaryoga borishgan. Hozir ko'rasiz. Mashinani oldi kapoti yorilgan trejini ketgan uchun o'shani to'g'irlab sepib berishga tashab ketishdi. Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumanidagi Inoyatilla Samatilla xususiy korxonasiga qarashli ustaxonaga ta'mirlash uchun Lacetti avtomashinasi qoldiriladi. Ustalar esa avtoulovni nafaqat ta'mirlash, balki unda sayr qilib kelishni ham maqsad qilishadi. Keyin ota-onamni ko'rish maqsadida borib, ota-onamni ko'rib, qaytadigan payt yo'lga chiqdik. Yo'lda to'xtatishdi. Hujjatsiz, ruxsatsiz va eng qizig'i boshqaga tegishli avtomobilda uzoq yo'lga xotirjam otlangan shovvozlar o'z harakatini noto'g'ri ekanligini ham bilmasligini aytishmoqda. Qilgan ishim jinoyatligini bilmagan. Tezkor tadbir davomida Surxondaryo viloyati Uzun tumanida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan 26 yoshli jizzaxlik Farux Abdurahmonov hamda 22 yoshli Surxondaryo viloyatida tug'ilgan Javlonbek Rajabovlar ushlanadi. Boshqa bunaqa narsa takrorlanmaydi. Qilgan ishimni afsun. Bu holat qonunlarni bilmaslik yoki bilib turib mensimaslik sabab sodir bo'ldi deya izohlanmoqda. Shuning uchun Oqqo'rg'on tuman ichki ishlar bo'limida gumondorlar ishtirokida mahalliy ustaxonalar mutaxassislari bilan muhokama bo'lib o'tdi. Jinoyat kodeksining 267-modda bor bu transport vositasini olib qochish. O'zi 3ta qismdan iborat bu modda. Transport vositasini olib qochish bu birinchi qismi uchun 10 yilgacha qamoq bor. Çünkü sizlarga ko'plaringizda qo'llaringizda bolalar ishlaydi, ko'pchilik mo'ykada ishlaydigan bolalar var, mashina ta'mirlaydigan bolalar var shularingizda. Birovni mashinasi ekan, lekin nima qilardi? Aytdan shu yerga olib qo'ysam bo'ldi, hech narsa bo'lmasa ekan degan fikr kelmasin. Egasi shu yerdami, egasini jo'natib yubormang. Egasi shu yerda tursin. Noqonuniy harakat, qoida va javobgarlik masalalari mas'ullar tomonidan tushuntirildi. Ammo omonatga xiyonat qilishning javobi o'ta og'ir ekanligi oilalarda singdirilmas ekan, bu kabi holatlar davom etaveradi. Yulduzxon Olimova va Navruz Xushvaqtov Markaziy studiya uchun.